shartim bor. Shu 4 shartimni qilgan kishiga tegaman. Xoh alpomish qilib olsin, xoh qalmoqlarning biri qilib olsin. Shu so'zimni xon to'ramga aytib bor, deb bir so'z aytib turgan joyi. Ko'zdan yoshim munchoq-munchoq qizdirsa, qush qanotning quyrug'ini sizdirsa, boboxondan boyga qilib o'zdirsa, ota ilgan boybachaga tegaman, ota ilgan boybachaga tegaman. Menday oyim xolam bilganga, menday oyim xolam bilganga, o'sha yurtdan mehnat tortib kelganga, dushmanlarga qora kunni solganga, yoy tortsa yoy sinmay qolganga, men tegaman shilya yolg'iz polvonga, men tegaman shilya yolg'iz polvonga. Menday oyim xolam bilganga, menday oyim xolam bilganga, qanday ko'rsa bo'ladi. Rahmat.